Prezident Qarshi tumanidagi yangi Batosh mahallasida bo'lib, aholi hayoti bilan yaqindan tanishdi. Bu yerda 4000 dan ziyod aholi yashaydi. Hudud obodonlashtirilib, tadbirkorlik rivojlanmoqda. To'qimachilik korxonasi, dorixona, minibank, oziq-ovqat do'konlari va xizmat ko'rsatish ustaxonalari aholi xizmatida. Mahallada kasanachilik markazi tashkil etilmoqda. Prezident unda yaratilayotgan sharoitlarni ko'zdan kechirdi. Bu yerda tikuvchilik, charmdozlik, gilamchilik mahsulotlari tayyorlanishi bilan birga kasanachilarga ish ham o'rgatiladi. Hokim yordamchisi hamda xotin-qizlar faoli tomonidan ishsiz fuqarolar aniq qiziqish va xohishlariga ko'ra yo'nalishlari bo'yicha ustalarga biriktiriladi. Davlat rahbari bu yerdagi hunarmandlardan xomashyo bilan ta'minlash, aholi zich mahallalardagi kollejlarning ma'lum xonalarini kasanachilarga ajratish bo'yicha topshiriqlar berdi. Markaz yangi Batoshdan tashqari unga tutash Batosh, Xoniyon, Taraqqiyot, Dasht, Juma bozor kabi mahallalarga ham xizmat qiladi. U to'liq ishga tushsa, qariyb 24 000 nafar aholi bandligida muhim omil bo'ladi.